O'zini ham halok qiladi, boshqalarni ham halok qiladi. Birodarlar, ko'rib yotibmiz. Ana shu dinni chekaga surib qo'ygan, Allohning dinidan uzoqqa ketgan xalqlar tagi tomiridan, o'zi ichidan yemirilib ketayotganligini ko'rmayapmizmi? Yetiz junjukib ketadi, o'zini qizini zo'rlab qo'yibdi degan gapni eshitganingizda, g'arbdan kelgan xabarlarda. Akasinga bir bilan aloqa qilar ekan degan gapni eshitgan paytingizda quloqingiz og'rib ketyapti. Nimaga bular shunday bo'lib ketdi? Mol davlat hamma narsa muhayyo bo'ldi. Birdan ikkala ko'zi ko'rib qoldi. Shu odam aytadi ko'r bo'lib qolganda. Birodariga, birodarim, mayli mansabim bo'lmasa ham. Assalomu alaykum aka-uka, opa-singillar. Agar siz Rossiyadan kredit chiqdi qilmoqchi bo'lsangiz, quyidagi nomerlarga aloqaga chiqing. 100% ishonchli va necha yillik tajribaga ega bo'lgan birodarlarimiz komfort mashinalarida xizmatingizda bo'ladi. Uyingizdan olib, Moskvaga metrogacha olib kelib qo'yishadi. Bizning kanal nomidan chiqsangiz, inshaalloh skidkalari bor. Har juma qori ukalarimiz mana Kahf surasini tilovat qilib berishadi. Eshitib somiy bo'lamiz. Kahf surasining fazilati haqida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan bir qancha hadislar aytilgan. Ko'p eshitganmiz, o'rnida bitta-bitta takrorlagan bo'lamiz inshaalloh. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Man qaro'a suratal Kahf yawmal jum'ati adaa'alahu minan nuri ma baynal jum'atayn." Abu Said al-Hudri roziyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam shunday dedilar: "Kim Kahf surasini juma kuni o'qisa, ikki juma oralig'ida unga nur ato etiladi." Mana shu bir jumadan ikkinchi jumagacha shu Kahf surasini tilovat qilganga va mana shunga somi bo'lganlarga inshaalloh nur ato etiladi. Kahf surasi haqida payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam: "Kim mana shu Kahf surasini o'qisa, yod olsa, Masih-i Dajjolning fitnasidan omon bo'ladi" deb bashoratlar bergan. Va boshqa bir qancha hadislar bor, inshaalloh har dars bularga to'xtalib o'tgan bo'lamiz. Kahf surasida qissalar bor. Bu surada g'or egalari, ashobul Kahf, Sayyidimiz Musa va Xizr alayhissalomlar qissasi, Zulqarnayn qissasi, bog' egasi qissalari bor. Bu qissalar orqali bu surada aqida, manhaj hamda ayrim qadriyatlarni tuzatishlik bor. Inshaalloh mana shu darsimiz davomida har bittasiga batafsil to'xtalib o'tiramiz. Bu sura alhamdu, hamd, maqtov kalimasi bilan boshlandi. Alhamdulillah, Allohga hamd bo'lsin. Inson bolasi ustida turgan ne'matlar uchun Alloh taologa hamd sano aytishligi shart. Chunki bu shunday bir ne'matlar adadi, sanog'i ko'pki, bu ne'matlarni sanab adoga yetkazib bo'lmaydi. Bu hammamiz bilgan, ko'rib turgan ayni haqiqat. Vujudimiz ne'mat. Yaralib qolishligimiz o'zi bitta ne'mat, birodar. Chunki yaralmay qolishimizdan mumkin edi. Jasadimizdagi ne'matlar, ko'zimiz, quloqimiz, aql, fikr, idrok ne'mat. Ayol, farzandlar ne'mati. Sof zilol suv, shirin taomlar, bo'yin sindirib qo'yilgan hayvonlar, yerdan o'stirib qo'yilgan o'simliklar, nabototlar. Bularda hammasi ne'matmi? Hammasi ne'mat. Agar bu ne'matlarni birodarlar sanashga bel bog'laydigan bo'lsak, qiylanib qolamiz. Chunki Alloh taolo ochiq aytib qo'yibdi, agar meni ne'matimni sanasanglar, sanab adog'iga yetkaza olmaysizlar. Bu ne'matlarda yer yuzida yashayotgan har bitta odam borligini tan oladi. Ammo tan olishga tan oladi, shu ne'matlarni borligiga guvohlik beradi-yu, ammo shukrini hamma ham ado qilmaydi. Bu ne'matlarni shukri kimga keltirilishligi kerak? Alloh subhanahu va taologa. Sizda pul bormi, mansab bormi, quvvat bormi, nima bor? Farzand bormi, ayol bormi, uy bormi, mashina bormi? Musulmon odam bu ne'matlarni Alloh taolo tomonidan berilgan in'om deb tan olish bor.
Ammo küfür ahli. Küfür ahli men bu narsaga o'zimni mehnatim bilan yetishdim deydi. Menga hech kim deydi bir tiyin bermagan deydi. Men mana shu qo'llarim bilan mehnatim bilan yetishganman deydi, ammo Allohning fazlidan keyin deb aytmaydi bu gapni. Biz aytamiz, Allohning fazlidan keyin mana shu mehnatim sabab bo'lib Allohning fazlidan keyin falonchi birodarim yordami bilan mana bu ne'matga erishdim deb aytamiz. Shunda birinchi nimani aytyapmiz? Bu ne'mat Alloh tomonidan berilgan fazl ekanligini aytamiz. Musulmon bilan musulmon bo'lmaganning farqi mana shu narsada. Odam bolasini tabiatida unga biroq yaxshilik qilsa shuni yaxshi ko'rishlik bor. Unga yomonlik qilgan odamni yomon ko'rishlik bor. Bu siz bilan bizning nafsimizdagi bor haqiqat. Endi inson o'zini ustiga qaraydigan bo'lsa, Alloh taolo qanchalik uni ne'mat bilan o'rib qolganligini ko'rsa va bu narsani Allohdan ekanligini bilsagina Allohga hamd aytadi. Masalan, har safar ertalab turib kiyinib, ko'zguni oldiga shunday borganimizda shu jindek matnimda bo'lganda o'shada shunday sochim to'kilmaganda bo'ladi-yu, lekin kamchiligingizni ko'rasizda, fazilatni ko'rmaysiz. Yuzingizda bir 100 ta fazilat bo'ladigan bo'lsa, shundan bir 90 tasi bor, 10 tasi ozroq bo'lsa, shu matn jindek mindek bo'lganda, mo bo'yim yana mindek, vaznim yana bitta menda ham yo sizlarda ham bormi shu narsa? Bunday qarab turib, jicha qorin chiqib ketib qoldi. Ko'zguga qaraganingizda Allohga hamd aytishingiz kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam har safar ko'zguga qarasalar deydi Oysha onamiz roziyallohu anha. Alhamdulillah. Allohumma ahsanta xalqi fa ahsin xuluqi derdilar. Allohga hamdlar bo'lsin. Allohim, yaratilishimni yaxshi qilganingdek, xulqimni ham yaxshi qilgin derdi. Ko'zguga qarab turib alhamdulillah deyishligimiz kerak. Chunki ko'ryapsiz eng kamida birodar o'zingiz aksingiz. Eng kamida ko'zguga borib turibsiz-da, eng kamida oyoq-qo'lingiz sog'da, agar buyog'i jindek sizning nazaringizda nuqson bo'lib ko'ringani bilan, lekin nuqson emas bu. Alloh sizni shuni yaratishni xohladimi? Hamd ayting. Demak, shu narsani Alloh sizga ravo ko'rdi. Xo'p. Bu ne'matlarning shukri faqat til bilan bo'ladimi? Bu ne'matlarning shukri qanday ado qilinadi? Parvardigorimiz aytgan, "Meni esla, unutma." Agar eslasang, ne'matlarimning shukrini ado qilgan bo'lasan, agar unutsang, noshukrlik qilgan bo'lasan. Astaezu billah. Ya ayyuhallazina amanu zkurullaha zikran katira wasabbihuhu bukratan wa asila. Ey mu'minlar, Allohni ko'p zikr qilinglar va ertayu kech u zotni poklab tasbih aytinglar. Demak, inson ertayu kech Allohni eslab zikr qilayotganligi ne'matlarning shukrini ado qilayotganligi. Har kuni namozga turasiz, 32 marta eng kamida alhamdulillahi robbil alamin deysiz. Nima bu? Olamlarning Robbisiga hamd sano bo'lsin deganingizmi? Eng kamida 32 marta Alloh taolaga hamd aytyapsiz. Shukr keltiryapsiz. Inshaalloh bu ne'matlar ziyoda bo'ladi. Endi nafl namozlarda qo'shsak bundan ham ko'proq bo'ladi. Demak, namoz o'qiyotgan odam ne'matlarni shukrni ado qilayotganlar qatorida bo'ladi inshaalloh. Ne'matlarning barchasi Alloh huzurida. Shuning uchun faqat shukr Allohga keltiriladi. Mu'min bu ne'matlarni Alloh berdi deb Allohga hamd aytadi. Kofir bo'lgan odam o'zini mehnatidan, o'zini kuch-quvvatidan deb biladi. Abu Dardo roziyallohu anhu'dan Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Robbisidan hadis qudusida shunday deydi. Axluqu va yu'badu g'ayri va arzuqu va yushkaru siway. Khayri ilal ibadi nazilun. وَشَرُّهُمْ اِلَيَّ سَاعِدُونَ Allah Teala aytadi. İnsanını ve cinni men yaratamam. Ama menden başka bir ibadat kılınadı. Onların rızklarını men veremem. Ama şükür menden başka yakılınadı. Hayriyatların, bandaların üstüge yoğup duradı. Lekin bandalarımdan men tamamen fakat onların yamanlıkları kötarılıp duradı. Yani Allah'ta Allah hatını var, Allah'ta bolası var, Allah'ta şerigi var de bandalar Allah'a isyan kılıyken payette demek Allah'a uğradını nasıl götürdü yaptı?
maqtovlarimiz, shukr hamd sanolarimiz Alloh taologa ularni yomonliklari ko'tarib boryapti. Bu holanki Alloh taolo siz bilan bizni hamd aytishimizdan behojat. Biz hamd aytsak, Allohning mulkiga ziyodalik yo'q. Biz kufrona ne'mat qilsak, Allohning mulkiga zarar yo'q. Nima qilsak o'zimiz uchun qilamiz. Alhamdulillahi robbil alamin. Ko'z ne'mat. Faraz qiling bir odam tug'ildi, eshushi joyida, aqli raso, maktabda bitirdi, oliygohda bitirdi, katta bir mansab kursiga o'tirdi, moli davlat hamma narsa muhayyo bo'ldi. Birdan ikkala ko'zi ko'rib qoldi. Shu odam aytadi ko'r bo'lib qolganda. Birodariga, birodarim, mayli mansabim bo'lmasa ham, mayli davlatim bo'lmasa ham, ko'chada tilamchilik qilib o'tirsam ham roziman, faqat ikkala ko'zimni qaytarib bersa bo'ldi dedi. Bu ne'matda ne'mat ekanligini qachon tushundi u? Olib qo'yganidan keyin. Odamlar bor, ne'mat yo'q bo'lgandan keyin biladi shu ne'mat bor bo'lganligini. Odamlar bor, shu ne'matni yo'qotib qo'ygandan keyin qadriga yetadi. Endi qilib ko'ringlar bu kim? Mashina mingan shopirlar. Piyodavi bo'pti, hali sekin yurasiz bo'laveradi. Mashina qilib yurib ko'ringlar. Ne'matmi? Stereo ko'rolmaysizlar, mono ko'rasiz. Ne'matmi? Bittasini olib qo'ysa qanaqa qiynalasiz. Lekin bilamizmi shu ne'matda ne'mat ekanligini? Va mana shu ne'mat siz bilan bizda borligini bilamizmi? Yo'q, biz faqat bizdagi kamchilikni ko'ramiz. Ononim yo'q, mononim yo'q. Biz mana shu ko'z degan ne'matga shukrini ado qilyapmizmi? Endi agar siz yoki men shu ko'z degan ne'matda borligini bilib, Allohdan ekanligini bilib shukr keltirayotgan bo'lsak, bu Alloh taoloning tavfiqi. Alloh shu shukr keltirishga muvaffaq qilib qo'yibdi. Aks holda biz ham boshqalardaqa bu ne'matni qadri yetmayotgan, qarang, shukr keltiradigan qilib qo'yganligi uchun o'ziga shukr keltirish kerak ekan. Qaytarib aytaman. Allohga hamd aytadiganlar qatoriga qo'shib qo'yganligiga hamd aytishligimiz kerak. Ammo odamlarda ko'pi bundan g'ofil. Haqiqiy yutuq nimada? Shu ne'matlar siz bilan bizda bor bo'lib turgan paytda Robbimizdan ekanligini unutmasligimiz. Quloqlar ne'mati. Mana ko'rib turibsizlar, eshitib turibsizlar. Bunday qilinglar. Men gapiraman. Bunday qo'yib olganingizdagi ikkala quloqingiz bilan eshitgandagi holat bo'lmaydi. Agar bitta quloqingiz ishlamasa, ovoz qaysi tomondan kelayotganligini miyangiz ajratib bera olmaydi. Ishonmasa qilib ko'ringlar shuni. Bitta quloq ishlamasa, bitta quloqni o'zi miyaga yetarli ovozni signalni jo'nata olmaydi, qayerdan kelayotganligini gumbutib mashina urib ketadi. Qayerdan kelyotgan deb qaraguncha ketdingiz. Qadriga yetamizmi? Yoki umuman quloqni olib qo'ysa Alloh taolo. Ba'zida jimlikni xohlab qolamiz. Uyga kelsang ham biroq indamasa jim o'tirsang mazza qilasan. Lekin bu jimlik hamchi 2 sutka davom etsin-da. Eshitish ham ne'mat birodarlar. Eshitish ham ne'mat. Qadriga yetamizmi buni? Qarang, ham kalimasini hali gapirib tugata olmaymiz 10 darsda ham. Lekin ham aytishligimizga loyiq bo'lgan, ham aytishimizni talab qilgan ne'matlar to'lib toshayotibdi. Bitta tinchlik ne'mati nima o'zi o'ylanglar, bitta tinchlik degan ne'matga qancha shukr qilishimiz kerak. Siz bilan bizni a'zolarimiz soch soqol ne'matini oling. Faraz qilinglar-da, qo'lingiz yoki qorningiz og'riq sezganidek, sochingiz ham og'riq sezadigan bo'lganida ahvol nima bo'lardi? Hammamiz pohmayib yurardik, mashinadan sochlar tushib. Chunki sochni qirqiganda xuddi qo'lingiz og'riganda og'rigandek soch ham og'riydigan bo'lsa nima bo'lardi ahvolimiz? Endi nimaga Alloh taolo hamma a'zolarimizni og'riq sezadigan qilib turib, sochni og'riq sezmaydigan qildi? Buni hikmati nima? Alloh taolo o'zi biladi. Astaudu billah, laqad xalaqnal insana fi ahsani taqvim. Dar haqiqat biz insonni
eng go'zal shamoilda, eng go'zal shakli shamoilda yaratdik. Mana shu suratimizni Alloh taolo eng go'zal surat deb aytdi. Ko'zingizga qaradingizmi? Alhamdulillah deb. Mana shu shakli chiroyli. Allazi xaloqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. U seni yaratib, so'ng barcha a'zolaringni tiklab, so'ng qomatingni ham raso qilib qo'ygan zot-ku. U seni o'zi qay suratni xohlagan bo'lsa, o'sha surat shaklda tarkib toptirdi, ijod qildi-ku. Qarang. U seni o'zi qanday holatda, qanday suratda yaratmoqchi bo'lgan bo'lsa, shunday qilib yaratdi. Demak, sizni mana shunday bo'lishingiz Alloh xohladi, meni mana shunday shaklda bo'lishim kim xohladi? O'shuncha aynaga qaram, kamchiligimizni ko'rmaylik. Aytaylikki, demak, meni Alloh shunday qilib yaratishimi, nima qilib yaratishimi xohladi. Ermo semirib ketishniki kelsak, u bizning ixtiyorimizdagi narsa ekan. Bo'yimiz, rangimiz, chiroyimiz u Alloh bergan narsa, ammo vaznni kontrol qilishi bizni ixtiyorimizda. Birodarlar, Allohni tanimagan xalqlar plastik operatsiya qilib basharasini o'zgartiryapti. Qaysimisi bunusini tekizlatyapti, qaysimisi yana bir minasa qilyapti, xullas ko'rib turibsizlar. Lekin ana shu plastik operatsiyamiz to'g'riga ko'p yotgan xotinlarni erkaklarni qarasangiz, 5 yil, 6 yildan keyin bilasizlar. Chunki Alloh taoloning ishiga aralashdi bular. Kimisi lavini ishlayapti, kimisi burnini to'g'rilayapti, kimisi yana boshqa qilyapti. Qaranglar-da, bularda o'sha operatsiya so'ldan chiqqan paytdagi chiroyli bo'lgan suratini ko'rsatadi, og'rini ko'rsatmaydi bularda. Mol riboga pul berayotgan bular, riboda olayotgan odamlarni jahvoliga bir baxtli yuzlarini ko'rsatadi, tabassum qilib turgan biznes yurishib ketayotganini ko'rsatadi. Berayotgan paytda reklamasida. Ammo 2 yildan keyin oqibatini so'ranglar-da. Uyatini hech kim ko'rsatmaydi. Chunki riboga pul olgan odam, qo'l urgan odam Alloh va Rasuliga qarshi urush e'lon qilgan bo'ladi. Alloh bilan urushib bo'ladi, birodarlar. Qarang-da, faqat inson yengiltakligidan faqat hozirni ko'rib quvonadi. Hozir bo'lsa bo'ldi-da. Nima haqida gaplashyapmiz? Alloh taolo bergan ne'matlarga hamd aytishlik qanchalar zarur ekanligi va bizga kerakligi haqida gaplashyapmiz. Va in ta'uddu ni'matallohi la tuhsuha. Agar Allohning ne'matini sanasangizlar, sanog'iga yeta olmaysizlar. Ne'matini. Ne'matlarini emas, ne'matini. Biz sanashlikka umrimiz yetmasa, ne'matni sanashlikka, foydasini sanashlikka umrimiz yetmasa, shukrini ado qilishlikka qanday vaqtimiz yetsin? Ikkita ne'mat. Kitob va koinot. Kitob va koinot. Alhamdulillahillazi anzala ala abdihi alkitob. Barcha hamd sano bandasi Muhammad alayhisalomga biron egriligi bo'lmagan raso kitob, Qur'onni nozil qilgan Alloh uchundir. Kitob uchun bitta hamd. Alhamdulillahillazi xalaqas samawati wal ard. Osmonlar yerni yaratgan zot Alloh uchun hamd sano. Osmonlarni yerni yaratganiga bitta hamd. Ikkita hamd aytyapmiz. Osmon yer yaralishiga bitta hamd aytamiz. Kitob nozil qilganiga yana bitta hamd aytamiz. Buni yana ham tushunishimiz oson bo'lishi misol keltiramiz. Faras qiling, bir shaharda qon bosimini o'lchaydigan asbob yo'q. Siz shu shaharga olib bordingiz, boyagi qon bosimini o'lchaydigan asbobni. Ammo qo'lingizda instruksiyasi yo'q. Qanday qilib ishlatasiz? Falon pulga oldingiz, ammo jihoz haqiqatan qimmatbaho jihoz, kerak jihoz, ammo uni qanday qilib ishlatishni kerakligini o'rgatadigan instruksiyasi bo'lmasa, pulingiz muzladi xolos. To'g'rimi? Endi bu jihozdan ishlab foydalanishlik uchun instruksiya kerak. Necha pulga olgan bo'lsangiz bu jihozni, instruksiyasini ham shuncha pulga desa olasiz. Tushuntira oladimmi? Qachonki bu jihoz bo'ladi qo'lingizda, uni qanday ishlatishlik qo'llanmasi bo'ladi, shunda bu jihoz sizga foyda keltirganidek, osmoni yer degan koinot degan korxonani Alloh taolo bergan bo'lsa-yu, ammo bu koinotni, bu korxonani ishlatishlik, unda yashashlik qanday ekanligini ko'rsatadigan kitobni tushirmasa, bu ne'matda qadr yo'q bo'lib qoladi.
Bu dünyaya kelib turib, qanday yashash kerak, nima ish qilish kerak, bilmasangiz, bu dünyada o'zingizni xor qilasiz. Apparatni buzib qo'yasiz-da. Unday qilib ko'rasiz, bunday qilib ko'rasiz, xullas buzasiz. Endi kim? Alloh tomonidan tushirilgan mana shu kitob, Qur'on bilan bu koinot korxonasida yashashni yo'lga qo'ygan bo'lsa, o'zi ham saodatli bo'ladi, boshqalarni ham saodatga yetaklaydi. Ammo kim bu dünya, koinot degan korxonaga kelsa-yu, xohlaganda qay yashasa, bu dünyada qanday yashashni kerak, qonun qoidasini yaratuvchidan olmagan bo'lsa, o'zini ham halok qiladi, boshqalarni ham halok qiladi. Birodarlar, ko'ryapsizmiz? Ana shu dinni chekaga surib qo'ygan, Allohning dinidan uzoqqa ketgan xalqlar tagi tomiridan, o'zi ichidan yemirilib ketayotganini ko'rmayapsizmi? Etiz junjukib ketadi, o'zini qizini zo'rlab qo'yibdi degan gapni eshitganingizda, g'arbdan kelgan xabarlarda. Akasiga bir bilan aloqa qilar ekan degan gapni eshitgan paytingizda quloqi zo'rib ketyapti. Nimaga bular shunday bo'lib ketdi? Chunki bular dunyo degan korxonaga kelishdi, qanday yashashlik kerakligini mana shu koinotni yaratgan zotning kitobidan o'rganishmadi. Har bittamiz o'zimizni oilaviy hayotimizda, tijoratimizda, muomalalarimizda o'zimiz bilgandek yashasak, albatta halokatga yuz tutamiz. Agar mana shu oilaviy hayotda, tijoratda, odamlar bilan qilgan muomalada kitob bo'yicha ketadigan bo'lsak, tekis ketadi. Xuddi bu karrani bilishga o'xshaydi. Yetib kelyapti? Aniq. Spor qilinmaydi, bahs qilinmaydi. 2 yil kutardim million yil burun ham. Bundan keyin ham tur. Siz bilasiz, agar shunday ketsa farzandlaringiz kim bo'lishligini. Qanday balo kunda tug'ilib qolgansan? Nimaga unaqa odamlarning bolasiga o'xshamaysan? Nimaga bunaqasan? Deyotgan paytda ota o'ylash kerak. Qanday uylandim? Nima topdim? Bolalar tug'ilganda tarbiyasiga qaradimmi? Ha, daraxtni ham ekib qo'yibdi, hozirgina puti esilar u. Mana shaqaloq tashlash kerak bu. Meva bermaydi. Mana o'z oshchalik qilyapti. Agar tek qo'yib qo'ysa, daraxt qindir qish bo'lib ketgandek, farzand ham xuddi shunaqa bo'ladi. Demek Allah Teala siz bilan bizni dünyaya keltirgan bo'lsa, xo'p kelibmiz, dünya degan korxonaga. Ammo qanday yashash kerakligini Alloh Taolo aytmaganda holimiz nima bo'lardi? Holimiz o'shlarda holida bo'lardi. Demek inson dünyaya keldi, bu dünyanı yaratgan zotni bergan kitobi bo'yicha yashasa, ikki dünyada saodatda bo'ladi. Bu kitob siz bilan bizga nima ish qilishni o'rgatadi? Nimadan ehtiyot bo'lishingni o'rgatadi? Uylandingda zino qilma deydi. Mana taomni ye, cho'chqani go'shini yema. Mana ichimlikni ich, aroqni ichma. Ikki dunyo saodatining yo'lini ko'rsatib beradi. Qarang, bu Qur'on bo'yicha yashagan odam, tushunchasi Qur'on bilan bo'lgan odamki, boy bo'lsa ham, kambag'al bo'lsa ham hayotda xotirjam yashaydi. Dunyosi bo'lsa bo'lmasa hayotida rozi bo'lib, shukr keltirib yashaydi. Ammo unday bo'lmaydigan bo'lsa, boy ham hayotida baxtsiz, kambag'al ham baxtsiz. Farq nimada bo'lyapti? Kitob bilan yashash, Qur'on bilan yashash yoki yashamaslikda bo'lyapti. Shuning uchun osmon yerni yaratgan Allohga hamd va sano bo'lsin, bandasiga kitob tushirgan Alloh taologa hamd va sano bo'lsin. Agar Alloh taolo koinotni yaratib, bizni kirgizib qo'ysa, ammo hidoyat bermasa, kitob tushirmasa, dunyoda nima ahamiyati bor? Agar kitobni bersa-yu dunyoga kirgizmasa, buni nima foydasi bor? Demak, kitobsiz bilan bizga dunyoni oxiratning ekinzori ekanligini tushuntirib beradi. Bu dunyo mehnat mashaqqat hovlisi, mukofot hovlisi nariyada bo'lishligi. Bu dunyoda mehnat qilib, huzur halovat narigi dunyoda bo'lishligini siz bilan bizga o'rgatadi. Shuning uchun bandasiga biron egriligi bo'lmagan, biron egriligi bo'lmagan kitobni nozil qilgan Allohga hamd va sano bo'lsin. Qur'onni siz bilan bizni hayotimizda bo'lishligi qanchalik ulug' ne'mat. Faras qiling. Juda ham katta bir universitet. Binosi nihoyatda chiroyli. Stadionlari katta, sinfxonalari yorug'. Ammo unda kitob yo'q jamiyada. U kitobda ta'lim beradigan muallimlar yo'q. Quruq bino. Xuddi shunga o'xshagandek bu dunyo katta universitetning binosi bo'lsa,
Kitap Kur'an. Muallim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü dünyanın katteliği yok. Keyinliği eğer hidayet bulmasa siz bilmemizde fayda keltirmeydi. Allah Teala aytadı. Estaizu billah. Faman ittaba hudaya. Faman ittaba hudaya fela yadillu ve la yashqa. Ayet karın güzelliğine. Bas. Kim benim hidayetim yergesse yoldan azmaz ve baksız bulmaz. Kim benim hidayetim yergesse yoldan hiç kaçan azmıydı ve hiç kaçan baksız bulmaydı bunu diyor adam. فَمَنْ تَبِيَ هُدَيَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Bas kim benim hidayetim yergesse o kişilerde havfu hatar yok ve onlar gamgin bulmaydılar. Kitapka geçken insan baksız bulmaydı, adaş mıydı, havfu hatar bulmaydı, ahiratta gamgin bulmaydı. İnsan kitapka geçse, kitapka geçse, Allah'a kulligini tan olsa bu insan en âli makamdaki insan. Çünkü abd degen kelime buradalar kul degen. Elhamdülillahillezî enzele alâ abdî. Özünün bendesi kulüge kitap nazil kıyan Allah'a hamd olsun. İnsan kul. İnsan kul. İnsan ya havai nefsini kul buladı. Ya şart şaraitli kul buladı. Issı sağudu kul buladı. Yakşı yamanlı kul buladı. Bayli kembegaliydi kul bu. İnsan kul buradırlar. Mana şu nesalarını kulu ya ki yegane Allah'ını kulu. Eğer yegane Allah'ını kulu ekenliğini tan alıp kulligini kısa Allah da Allah bir yerdeki hem gam taşvişini özünü zimmesi o geldiğine etedi. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Men dedi Allah Azze ve Celle. Cin ve insini fakat özümge ibadet kılışı üçün yarattım. İnsanını hem, cinni hem, dünyaya gelişinden maksat bitti. Allah'ını kulu buluş. Şimdi kaysa bir adam bulası. Allah'ını kulligini ada kılıyken bulsa, demin maksatını amalge aşırıptı. Bekerge kemepti bu. Özünü işini bacarı yürüptü. Hariler de, insan kayırdan keyenliğini bilse, ne kadar güzel. Nima uchun yashayotganligini bilsa, ne kadar güzel. Qanday qilib yashash kerakligini bilsa, ne kadar güzel. Ve o'lgandan keyin qayoqqa borishini ham aniq bilsa, ne kadar güzel. Endi buni aksi. Kimligini bilmasa, qayerdan kelganligini bilmasa, nimaga kelganligini bilmasa, qanday yashash kerakligini bilmasa, o'lgandan keyin qayoqqa borishini bilmasa. Buchi. İnni ca'ilun fil ardi halife. Men dedi Allah Teala. Yerde halife yaratamam dedi. Her bir erkek kişi özünü korganı da, ailesi de, Allah'ın hükümlerini tabbik kılışını nazarat tuturadigan, Allah'ın hükümlerini tabbik kılışını küzat tuturadigan, Allah'ın orun basarı. Her bir erkek kıyamette kor asudegiler hakkında cevap veredi. Kullukum ra'in ve kullukum mas'ulun ar-ra'iyyatihi. Her bitti de başlık sırada da peygamberimiz. Ve kıyamet günü de kol asli değiller hakkında cevap veresin. Kitap değil mi? Kitap ilim. Kitap ilim. Ali ibn Abi Talib aytadı. İlim maldan yaxşıdır. Çünkü ilim seni korkulaydı. Mal neyse seni korkulaysa. Nafaka yani sarplaşlık. Malını kemiyetir adı, ilim ise onu sarıplaştığım bilen fakat köpeğe adı. Mal korukçuları, trik halları da ölgenler. Ulamalar ise zaman türgünüce bakidirler. Taneleri yok olsa hem hatıraları insanların kalplerinde daim mevcuttur. İnsan Rabbisinin kitabıyla yaşasa bu dünya nimetleri vaktinçelik. Ahiret neyse ebedi ekenliğini düşünüp yeterli. Makifina fihi abada. Ular yani özleri unda abadi qoladi. Qayerda? Jannatda. Abadiylik deganda nimani tushunishimiz mumkin? Biz aqlimiz olmaydi buni. Qanday tushunishimiz mumkin? Misol. Chuqur nafas olib 100 milyard, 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 milyard desek. Necha bo'ladi? Hammasi.
Keyin yana bitta undan ham kattaroq, chuqurroq nafas olib turib, 100 trilyon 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 desek, nechchi bo'ladi? U raqamda hammasini aytgani trilyonlanib ketadi. Nechta nol bo'lib ketadi? Agar bir odam tug'ilgan kundan boshlab umrini oxirigacha hech narsa qilmasa, faqat 100 trilyon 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 deb yashasa, 70 yil trilyon deb turib o'lsa, bu qanaqa katta uzoq muddat bo'ladi? Ammo ana shuncha muddat ham, ana shuncha yil ham oxiratda oldida arzimagan narsa bo'lib qoladi. Yana ham osonroq misol. Bir qoshiq guruch necha dona bo'lardi? Shu bo'ydoqlarda men ham bir sanagandimda, biror gapiga ishonmasdi. 1200 ta sanagandan keyin ishonib tashlab qo'yganman. 1.5 ta deganda ishonmagan edim. Pishmagan bir qoshiq guruch 1500 dollar ekan, taxminan. Endi bug'doy donasi ham shunchada endi. Endi qarab turinglar. Bir dona bug'doydi 10 qilib tuyilganda nechchiga bo'linib ketadi? Bir dona bug'doyni 10 qildingiz, mikroskopni tagiga tushirib, bitta-bittadan dona-dona qilib ajratdingiz. Nechchi dona ekin? Bir dona bug'doy. Men mo hisob kitobda bir tasavvur qilishimiz oson bo'lishi uchun aytayapman. Endi bir qop undi ichidan bir chimdim olingda mikroskopga qo'yib turib saning. Necha yil bo'lar ekan har bittasini bir yil desiz. Bir qop uncha un qancha bo'lar ekan? Ammo mana shuncha katta sanoq son ham har bittasi bir yilga teng bo'lganda ham oxiratda oldi birodarlar hech qancha muddat bo'lmay qoladi. 60 yil yashar odam. 70 yil yashar odam, 100 yil yashar odam lazzatda, farog'atda, sog'likda, izzatda, zeb-zinat, hurmat, shahvatda ichida. Huzur halovatda ichida. Abadiylikda olida nima bo'ladi bu? Birodarlar, shuning uchun hukamolardan biri aytadi: "Ey o'g'lim, oxiri jahannam bo'lgan rohatning nimasi rohat? Oxiri jannat bo'lgan mashaqqatning nimasi mashaqqat? Ozgina sabr qilinglar birodarlar shu dunyoda sog'ovga. Oxiri jannat bo'ladigan bo'lsa 70 yillik mashaqqatda nimasi mashaqqat? Agar oxiri azob bo'ladigan bo'lsa 70 yillik huzur halovat hayotini nimasi halovat bo'ladi? Siz bilan bizning tushunchalarimizni Qur'on kitob isloh qiladi. Mana shu narsa bilan siz bilan biz hayotdan xotirjam, hayotimizdan rozi, Allohga hamd aytgan صالح بندلردن بولمز اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم اكاوكا وابا سنگلر اگر سيز رسيادان كردي چقدي قلموخ چه بولسنگز خويداغي نوميلرگي علاقه چقين 100% اشانجلي و نيچه يلك تجربهگي اگه بولگن برادرلرمز كمفورت ماشينالرده خزمت انگزده بولده اوينگزدن آلب Moskvaga metrogacha olib kelib qo'yishadi. Bizning kanal nomidan chiqsangiz, inshaalloh skidkalari bor.